O'zbekistonda endi halol millionerlar paydo bo'ladimi? Prezident Shavkat Mirziyoyev bunga qarshi emasligini aytdi. Odamlar sal daromad topish kerak. U daromad sandiqda emas, shotda pulida turish kerak. Bo'lsin millioner 20 million dollari bo'lsin, men qarshi emasman. Halol ishlasin, 100 millioni bo'lsin. Mirziyoyevning bu so'zlari uning kuni kecha Namangan viloyatiga qilgan safari chog'ida yangragan. Aksariyat tahlilchilar O'zbekistonda ham millionerlar borligini birdek e'tirof etib kelishgan. Ammo o'tgan chorak asrdan ortiqroq vaqt davomida O'zbekistonda qancha millioner borligi rasman ochiqlanmagan. Boylar va ularning boyliklariga oid aniq ma'lumotlar ham keng jamoatchilikka imkonsiz qolgan. Milliarderlar bor yo'qligi ham rasman o'zining javobini topmay kelayotgan savollardan biri ekani ko'rilgan. O'zbekistonda milliarderlar yo'qligi va bo'lmasligi Karimov davri O'zbekistonning asosiy shiorlaridan biri bo'lgan. O'z o'rnida Mirziyoyevning halol millionerlar va halol millionerlikka oid so'zlari ham bugun aksariyat o'zbekistonliklarni befarq qoldirmagani kuzatilgan. Birgina BBC O'zbek xizmatining ayni mazmundagi post ostida qoldirilgan kommentlarning o'zi qariyb 100 ga yetgan. Ularning birida yozilishicha, doliya bersa, monopolistga qarshi tura olsa, millioner bo'ladi. Monopoliyani olib tashlang, konkurentsiya bo'lsa, o'sish bo'ladi. Millioner emas, milliarder bo'ladi tadbirkor. Ochiq bozor iqtisodi deb bo'ngirib, monopoliyaga yo'l ochib qo'yibmiz, deyiladi boshqa bir kommentda. Yana bir followerimiz esa, prezident qarshi emas, lekin hokimlar, ba'zi amaldorlarcha, ularning fikrlari qanday deya savol qo'yadi. Boshqasining yozishchi, bunga Allohga iymon keltirganlar ishonmaydi. Yana bir kommentda esa, ertaklar yaxshilikka yetaklar deyilgan. Boshqa biri esa, shunaqa gaplarni eshitsam, yig'lagim emas, kulgim keladi deb yozgan. Orada prezident so'zlarining sal daromad topish kerak degan nuqtasiga e'tibor qaratganlar ham bo'lgan. O'zbekiston mintaqaning aholisi eng katta davlati bo'ladi. Hozirgi kunda aholisining soni rasman 34 milliondan ortadi. O'zbekiston mintaqaning ishchi kuchi bisyor davlat sanaladi. Tabiiy zaxiralarga boy, turistik potensiali yuqori mamlakatlardan biri sifatida ko'riladi. Ammo ishsizlik va kambag'allik hanuz mamlakat to'qnash kelib turgan asosiy muammolar bo'ladi. Chorak asrdan ortiqroq vaqt mobaynida millionlab fuqarolarning tirikchiligi chetdagi mehnat muhojirligi orqasidan o'tib keladi. Xuddi shu manzarada aksariyat kuzatuvchilar mustaqil O'zbekiston tanlagan yo'l, uddaburon, tadbirkor va ishbilarmon insonlarning boyishiga imkon bermay kelganini aytib kelishgan. O'zbekiston tashqarisida esa dunyoning eng badavlat 100 ta milliarder sirasiga kiruvchi asli o'zbekistonlik boylar borligi ham bor gap. Ekspertlar orasida O'zbekistonning rasman e'tirof etilgan millioner va milliarderlar iqtisodiy rivojlanish yo'liga tanqidiy munosabatda bo'lib kelayotganlar ham oz emasligi ko'riladi.